Müştüle çıkartmış. Lavha fırsatı. Teşekkür ederim. Lifte. Drone kamera. Market, marketler. Alçıda gözlükte çıkarttı pete gene. Kulaklar bir tip alıyor. İşte en zalan. Şu anda ne çıkarmışsın şu anda. En zalan çıkıyor. Уже чекпоинт, и не фарусы, и не фарусы. Ох, кулаклар бетип калды. Жаман бетип калды. Thank you so much. Ajoy, эң юқары жойданыз. Valijon aka. Valijon brat kanaliga ulanib qo'yingizlar. Alijon aka. Radnoy akasi, tug'ishgan akasi. Bu yaqda g'ayrat shu anaqamizda. Nima ekskursiyamizda yanosi. Tashkilotchisi. Ko'cha sovuqqa o'xshaydi, shamol. Shamol, shamol. Valijon Murat, Valijon Murat. G'ayrat aka, zinalarga bir chiqib ko'ring, zinalarga. Davay aytdi. Eng yuqori qismini, yuqori qismiga chiqamiz. Ajoyib. Sal, anaqa zaryad tugagani uchun spichkasi ishlamayapti. G'ayrat aka, biz hozir xudo xohlasa yuqorisiga chiqyapmiz inshaalloh. Eng yuqori zinalardan. Fire safety we have to keep. Sorry, sorry. Masofa saqlashimizni so'rayapti. Bu Nyu-York yuqoridan ko'rinishi. Ajoyib.
Qani, davayte turisaram. Sal hech bo'lmasa orqalaringiz fondagi video bo'lib o'tib ketsin. Ko'rinib yo'q, uncha emas. Betim ko'rinib. Qorong'i qilib qandaydir. Sal yorqinroqqa chiqin qani. Bu nima gapi bu? Mana. Yo'q, mazza, mazza. Aljon aka, ikkalamiz. Mana ikkalamiz. Ko'rinayotgan bo'lsa kerak, bilmadim. Sal qorong'i. Fanarni yoqib turing, qarat. Sal ana qo'yib ajoy. Bo'ldi, biz ham rasmga tushamiz. Shu bilan amigomat ishlariga. Bu necha etaj o'zi qarab? 100dan ziyod birdan. 100dan ziyod planovda. Necha etajga ketyapsizlar? Yaxshi bo'lmadi deb. Ha, 101ga. 101-chi etajdamiz.